Ravon brendi Rossiya vakolatxonasi rasmiysi Yelena Kuznetsovaning bildirishicha, Ravon avtomashinalarini Rossiyaga eksport qilishdagi qonunbuzarliklar GM O'zbekiston rahbariyatining qamoqqa olinishiga sabab bo'lgani haqidagi ma'lumotlar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Бренд Ravon, если вы знаете, презентация была в октябре прошлого года. По бренду Ravon никаких огромных задолженностей или еще чего-то нет. Ravon брендining taqdimoti o'tgan yilning oktyabrida bo'lib o'tgan. Bu brend bo'yicha katta miqdordagi qarzdorlik yo'q. Alohida ta'kidlamoqchimanki, tergov jarayonida aytilayotgan mashinalar Uzdevo brendi ostida 2014-2015 yillarda ishlab chiqarilgan. Ravon R2 avtomashinalarining birinchi partiyasini ishlab chiqarish esa faqat 2016 yilning 25 martida yakunlangan. Shuning uchun tergovga Ravon, jumladan Ravon R2 mashinalarining aloqasi yo'q. Ayniqsa R2 faqat Rossiyaga jo'natilish uchun ishlab chiqilgan. Bu mashinani hech kim O'zbekiston ichki bozorida sotgan emas, deb bildirgan Yelena Kuznetsova Ozodlik radiosi bilan telefon orqali suhbatda. Ozodlik manbalari 2010 yildan beri o'zbek avtokonsernini boshqargan Tohirjon Jalilovning qamoqqa olinishiga aynan Ravon avtomashinalarini Rossiyaga eksport qilishdagi qonunbuzarliklar sabab bo'lganini aytmoqdalar. Bu mashinalar oldin qog'ozda Rossiyaga eksport qilingan, aslida esa Qozog'istonning Chimkent shahridagi Atstoynikka vaqtincha olib borib qo'yilgan. Keyin esa imijimida bu mashinalar re-eksport bo'lib O'zbekistonga qayta sotilgan. Deb bildirgan Ozodlik manbasi. Ravon brendi Rossiya vakolatxonasi rasmiysi Yelena Kuznetsovaning iddao qilishicha, O'zbekistonda GM O'zbekiston rahbariyatiga nisbatan boshlangan tergovga 2008 yildan 2015 yilgacha yuz bergan voqealar asos bo'lgan. Я не знаю, кем это придумано и зачем это придумано. Может быть, это какие-то там люди, которые хотят как-то сменить руководство на производстве. Men bu ish kim tomonidan va nima uchun o'ylab topilganini bilmayman, balki qandaydir odamlar ishlab chiqarishdagi rahbarlarni o'rnini almashtirgisi kelgandir. Aslida bu voqealar dollarning rublga nisbatan kursi keskin ko'tarilib ketishi bilan bog'liq. 2014-2015 yillarda Rossiyada ishlab turgan avtomobil ishlab chiqaruvchilar mashinalar narxini sun'iy ravishda ushlab turishga majbur bo'lganlar. Buning ortidan birgina Rossiyaning avtovaz shirkati 73 milliard rubl ziyon ko'rgan. GM O'zbekiston ham bundan mustasno emas, biroq boshqa avtomobil ishlab chiqaruvchilardan farqli o'laroq ziyon GM O'zbekiston shirkatiga emas, balki uning Rossiyadagi rasmiy distributori zimmasiga yuklangan. Dedi Yelena Kuznetsova. Uning aytishicha, avvalgi tartib bo'yicha O'zbekistondan Rossiyaga eksport qilingan mashinalarga distributorlar 180 kun ichida haq to'lashi kerak bo'lgan. Ammo GM O'zbekiston avtovaz kabi distributorlar ko'rgan ziyonni o'z zimmasiga olmay, aksincha qarz sifatida ko'rsatgani oqibatida banklar distributorlarga kredit berishdan voz kechgan. Uning aytishicha, buning ortidan 2016 yilning mart oyiga kelib distributorlar GM O'zbekiston shirkatiga 2015 yilda eksport qilingan mashinalar uchun haq to'lash imkoniyatidan mahrum bo'lgan. Завод на себя этот убыток не брал. Из-за этого началось вот это расследование. Здесь все элементарно. Все остальное, я говорю, никакие машины в Казахстан не завозились, не вывозились. Завод bu ziyonni o'z zimmasiga olgan emas. Buning ortidan mana shu tergov boshlandi. Qozog'istonga hech qanday mashinalar olib kirilmagan va olib chiqilmagan. Eksport qilingan mashinalar uchun to'lanishi kerak bo'lgan haqning shirkat byudjetidan topilmagani GM O'zbekiston rahbariyatiga nisbatan tergovning boshlanishiga asos bo'lgan, deb hisoblaydi Yelena Kuznetsova. Unga ko'ra, bugungi kunda Ravon R2 hatchbacklari yuklangan 10 ta avtomobil tashuvchi mashina O'zbekiston chegarasidan Rossiyaga o'tkazilmay ushlab turilibdi. O'z avtosanoat va GM O'zbekiston rasmiylari Ozodlik radiosi bilan suhbatda Yelena Kuznetsova bergan ma'lumotlarni tasdiqlagani ham, rad etgani ham yo'q. GM O'zbekiston rasmiysi esa Ozodlik radiosi muxbiri shirkat bosh direktori nomiga rasmiy so'rov bilan murojaat qilgan taqdirda dagina qonunda belgilangan muddatlarda bu ma'lumot yuzasidan izoh berilishini bildirdi. GM O'zbekiston rasmiysining aytishicha, qamoqqa olingan Tohirjon Jalilovning o'rniga bosh direktor vazifasini vaqtincha bajaruvchi etib Rustam Rajabov tayinlangan. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek.